Bizani kichkinagina shohona ofisimizga yangi birinchi nomeradin Paxtachi rayonidagi nomeradin shohona ofisimizga. Bu kompaniya bizani Turkiyaning kompaniyasi 2002 yilda kompaniyamiz rivojlanib boshlagan Denizli shahrida. Kompaniyamizning mahsulotlari hammasi halol. Sağlıkka zararı yok, kimikatsız mahsulotlardan ibaret bo'lgan. Bu mahsulotlarni asnanoy hamma ichidagi mahsulotlarni tarkibi ritxa daraxtini yamoqchilardan bo'lgan. Ko'pirtiruvchi, mikroblarga qarshi kurashuvchi, odamni yoshartiruvchi, har bir kasallik nuqsonlarini tuzatuvchi. Kompaniya o'zini ishlab chiqaradigan mahsulotlarini ichidagi mahsulotlar ham yetishtiradigan o'simliklar ham ichiga solinadigan ustidagi qobiq plastik emas bu plastiklar chunki bu idishlar ham qog'ozlar ham hammasi tabiiy mahsulot eko mahsulot bo'lgani uchun o'zlari yetishtiradi chunki kompaniya o'zi yaratgan o'zi yetishtiradi hammasini bu kompaniyaga hamkor bo'lishingiz uchun siz faqatgina o'zingizga uyingizga kerak bo'ladigan mahsulotlarni olasiz. Kimgadir har bir ayolga, har bir oilaga shampunlar kerak, cho'miladigan gellar kerak, farzandlarimizga shampunlar kerak, gellar kerak, yog' kerak, batlar kerak yoki choy, kofe kerak. Yoki bo'lmasam hammamiz har kuni bo'lmasam 2 kunda bir kir yuvib turamiz. Kir poroshoklarimiz kerak. Pasuda gel har kuni yuviladi chunki pasuda gellar sotib olishingiz mumkin. O'sha mahsulotlarni sotib olasiz, yonida ham siz o'zi sotib olishingiz bilan siz hamkorga aylanasiz. Sizning yoningizda keyin har bir xaridingizga sovg'alar bilan ulashadi. Chunki kompaniyamiz juda ham shedri. Kompaniyamiz juda ham o'zlarini mahsuloti bo'lgani uchun shedri ham halol. Har pakupkangizda, har xaridingizda sizga sovg'a berishadi. Bugun Samarqand viloyati Paxtachi tuman tadbirkor ayol assotsiatsiyasining juda ham shijoatli, iqtidorli a'zosi Husanova Sitora Isomiddinovna tadbirkorlik yo'nalishida o'zini setvi marketing sohasida ofisini ochishmoqda. Bu bilan birgalikda tumanimizdagi Paxtachi tumanidagi ishsiz xotin-qizlardan iborat bo'lgan 1-2 nafar emas, balki o'nlab ishsiz xotin-qizlarni bandligini ham ta'minlashga ko'maklashadilar. Bu kompaniyamizni Paxtachi tumanida ochishdan maqsad biz hamma joyga bitta-bitta tarmog'imizni kengaytirib, yanada hamma oilalarga sog'lom turmush tarzini kirgizib borish maqsadida bu narsalarni bizlar tashkil qilib ochdik. Undan tashqari buni narsalari eko brend bo'lganligi uchun bu narsalar hammaga tabiiy, oilada hech kim ximikat ishlatmasligi sifatida tabiiy narsa ishlatishni o'zini sevuvchi, o'zini juda ham brend narsalarga loyiq deb hisoblaydiganlar uchun shu narsani biz Paxtachiga ochdik. Irsax kompaniyasini massaj kremlarini olib ishlatdim. Mana shu Covid'dan keyingi asoratlarim bor edi. Shunda men mana shu kremlarni surtdim. Ko'pgina mana sog'ligimga foyda qildi. Shuning uchun tavsiya qilaman, ne tolka tumandoshlarim. Mana shu respublikamizga tavsiya qilaman.